Assalomu alaykum, aka ukalar. Sotuvda Nexia 1, 2001 yilda ishlab chiqarilgan. Краска si toza почти. Shu chap tomon orqa krelida, mana shu joyida, mana, ozgina пятно si bor, qolgan yog'i toza. Mashinani расход lari, химчистка, полировка qilish kerak salonlarini. Простой, gidrolika bas. Mashina Adilni mashinasi, генеральный bo'ladi. Egalarini nomidan. Motor ходовой lari yaxshi. Shu egalari aytyapti, shu diskasini, birov diskasi ekan, almashtirib berishar ekan, o'zini простой diskasini qo'yib berishar ekan. Ген bo'ladi. Qiziqqanlarga narxini 2200 oxirgi narxi deyishyapti. Barter varianti yo'q, faqat naqdga, pul zarurligi uchun sotilyapti. 2200 dollar. Qiziqqanlarga telefon nomerimiz 99 535 52 15. Manzilimiz shu Vodil yozuvda 19 maktabni yonida. Aloqaga chiqaverasizlar.